Klaas de Jong mahsulotı. Royal Reine filmi. Redbud. Shimoliy Yevropa, 8-asr. Frizlar franklarga qarashli daryolarga tutash Fin daryosi bo'ylarida yashardi. Franklar Rim imperiyasi butun Shimoliy Yevropani ishg'ol etishini istamasdi. Majusiylarni zabt etish uchun yangi qurol, nasroniylikdan foydalanishdi. Frizlar qirol Algistga qarashli yerlarni ko'zlashgan edi. Dorestad. Rollarda Guy Snyber, Jonathan Banks, Lois Havercott, Søren Meiling, Tibo Vandenborg, Teun Quilboyer, Lisa Smith va boshqalar. Tasvirchi Royal Rain. Prodyuser Klaas de Jong. Ssenariy muallifi Aleks Van Galen. Farzandlarim, nabiralarim och qoladi. Rejissyor Royal Rain. Odamlar Freya yerini unumsiz qilib qo'yganiga ishonishyapti. Meni la'natga yo'liqdi deyishyapti. Shundaymi? Qurbonliklar sonini 2 baravarga oshirish lozim. Nima gap? 4-chi bor hosil ola olmayapmiz. Yerga yaxshi qaraginda. Nega menga yopishasan? O'zing ishla unda. Agar qabilangizdagi qizlarni qurbonlikka tortiq qilishni istasangiz, e'tiroz bildirmaymiz. Sizning qabilangiz kuchliroq, ko'proq. Biz qurbonlik keltirganmiz. Nega vahimaga tushasizlar? Ilgari qabilalarimiz ancha badavlat edi. Nima demoqchisan? Bu yoqqa ahvol og'irlashib boradimi? Freya beradi va oladi. Ba'zan mol, ba'zan esa oz hosil beradi. Freyaning xohish istagini o'zgartira olmaymiz. Bahorgi suv ko'tarilish chog'ida qabilam oziq-ovqatsiz qoladi. Nimadir qilish lozim. Senga aytish oson, Adolf. Qizlaring yo'q. Singlimni qurbonlik qilishgandi. O'shanda hech kim savol bermagan. Chunki qadim odatimiz bu. Ota-bobomiz shunda yashab kelgan. Otang ham shunga amal qilgan. Faqat bunga rozi bo'laman demang. Eshitaman. Qaroringizni aytishingiz zarur. Balki Redbud nimadir der. Agar boshqalar gapirmasa, ayrimlar 2 qop don uchun qizlarini yoqishga tayyor chog'i. Buning o'rniga kuchimizni mehnatga sarflaganimiz ma'qulmasmi? Akamning merosxo'ri, ota-bobomiz urf-odatlarini mensimasligi juda afsuslanarli. O'sha urf-odatlar hech kimga o'z fikrini aytishni taqiqlamagan. Hozir ota-bobomizni muhokama qilishning o'rnimi? Gap senda emas. Menda ham emas. Odamlarimizda, xalqimiz eson omonligida. Men hech kimni majbur qilmayman.
Kim xohlasa bu marosimda qatnashaversin. O'z ixtiyori bilan. Qaytaraman. O'z ixtiyori bilan. Yur, ketdik. Reims. Frank mısızlar? Hay. İbadat qilish emas, ko'proq mashq qilishlaring kerak. Redbat. Fen. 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 Nima qilyapsan? Redbat qo'y var. Seni sevaman. Ha. Sen aldi Gisel o'g'lisan. Mendek qizga uylanishingga hech qachon izin berishmaydi. Nasl nasabim yo'q meni. Seni olib ketaman. Keyinchi. O kelajagimiz qanaqa bo'ladi? Begona yurtga qochib ketmoqchimisan? Seni joying shu yer. Meni ham. Yo'q. O'z hayotimni nima qilishni o'zim bilaman. Seni bunga majburlashga haqlari yo'q. Hech kim majburlayotgani yo'q. Oilam shani uchun qilyapman. Bema'nilik bu. Redbat. Afsusdaman. Iloching yo'q. Ko'nishingga to'g'ri keladi. Redbat, bular biz keltiradigan qurbonliklar. Menga ham izin bering. Sen qirol qizisan. Shundoq ham hali ko'p qurbonlik keltirasan. Biz azaldan shundaymiz. Buni qabul qilishing lozim. Menga aslo keragi yo'q. Osmon va zamin. Olov va suv, chashmalar va daraxtlar, hayvonlar va o'simliklar, ota-bobolar va farzandlar onasi, o'zing yo'l ko'rsat. Meni his qil, ona. Ko'zlarimni och. Iltijolarimni eshit. Boshlaymiz. Taqdir tanladi. Yo'q. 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 Yo'q.
Yok. Hay. Menga konuşing kerak. Nima qilyapsan? Shu savolni o'zingizga beraman. O'g'lim, men qavmimiz haqida qayg'urishim zarur. Nega tushunmaysan? Oldin bir qiz haqida qayg'uring. Yaqin do'stingizning qizi u. Sen mening o'g'limsan. Aldigisil o'g'li faqat o'z manfaatini o'ylash kerak emas. Qo'rqish ham kerak emas. Seningcha men qo'rqyapmanmi? Seningcha xalqimni boshqarishga qurbim yetmaydimi? Odamlar qo'rquvda. Agar yana hosil ololmasak, qirilib ketamiz, o'g'lim. Meni tushun. Buni tushun. Iltimos qilaman. Men o'z kuchimizga, bir-birimizga bo'lgan mehrimizga ishonaman. Qolgani muhim emas. Udumlarimizni unutishga haqqimiz yo'q. Bunday udumdan voz kechish kerak. Udumlarimizni hurmat qilmasang, xalqni boshqara olmaysan. Men qo'rquvdan qizlarni gulxanda yoqadigan yovvoyilarning qiroli bo'lishni istamayman. Bir paytlar otam menga berganidek, senga xalqni boshqarish imkoniyatini beryapman. Otam o'lgach tushundim. U bilan yana bir bor gaplashish uchun borimni berardim. Shunda otam egnimdagi bu libos, ko'ksimdagi bu nishon bilan yurish qanchalik yolg'izlik ekanini aytardi. Otangning nasihatiga quloq sol. Ba'zan otalar cholga aylanadi. Shon-shuhrati tugaydi. Mana buni ich, og'riqni sezmaysan. Yong'in! Aldigisil, bolalarni qo'rg'ondan olib ketish kerak. Bolalarni qo'rg'ondan olib ketinglar. Qurollarni olinglar. Qalqonlar tutashsin. Devor devor bo'linglar. Qalqonlar tutashsin. Bo'linglar. Adenning jazosimi bu? Ehtimol. Bugun o'lishimiz mumkinmi? Ehtimol. Lekin men o'lishdan qo'rqmayman. Sizlar ham. Biroq bir narsani aniq bilaman. Bu bizning yerimiz. Bizning suvimiz. Bizning qo'rg'onimiz. Bizning tuprog'imiz. Men ozod insonman. Hammamiz ozod insonlarmiz. Tiz cho'kib o'lmayman, chunki tiz cho'kib yashamadim. Hozir g'ururni o'ylasak, xato qilamiz.
Keyinroq hujumga o'tish uchun hoziroq chekinamiz. Burg'uni chal. Yo'q. Chekinamiz. Chekinamiz. Çekinemez. Yok. Arkaya. Kettik bir yerden. Çekinemez. Kettik, kettik. Doğru istat, bizniki. Vinaldum hududu. Dorestat. Bunu uzun uy deyişerken. Uzun uy. Vaziyat qalay. Kichkina isyonlar. Markaziy boshqaruv yo'q. Shunday degin. Yovvoylar qanaqa xalqligini bilasan. Yerini egallash kifoya emas. Irodasini bukishimiz lozim. Ota. Yepiskop Willi Brod. Va uning shogirdi Bonifatsius. Kel, papaning ruxsatini olganmiz. Juda chiroyli, to'g'rimi? Bu umidbaxsh belgi, milord. Ha. Ammo bu yovvoylar Masihga e'tiqodimiz ustunlari sanalgan itoat va yuvoshlikni bilmaydi. Siz ularga o'rgatasiz, jilovlaysiz. Taqsir. Ha. Sen. Eshitaman, milord. Ehtiyot bo'lishing zarur. Bular yovvoyi hayvonlar. Taxtni Tangri in'om etgan. Vinaldum hududu. We
Dorastat'tan ayrıldık. Franklar endi Rayn'ni, savdo sotig'imizni, yerlarimizni egallashadi. Bunga kim aybdor? Aldi Gisel bizga bosh edi, sardorimiz edi. Aldi Gisel hukmronligi davrida xalqimiz farovon yashadi. Franklar uni mag'lub etdi. Akam ulug' sardor edi. Lekin Radbat, xo'p, nima deysan? Agar u aql bilan ish tutganda Aldi Gisel'ni o'ldirishmas edi. U otasiga qarshi chiqdi. Buyruqlarga bo'ysunmadi. Nima uchun? Qiz sabab. Ananangiz, udumingizni hurmat qilishingiz oqibati shumi? Sen haqingda gapirishyapti. Odan bizdan yuz o'girdi. Kirib o'zingni himoya qil. Balki Odan Radbat yangi qirolimiz bo'lishini istar. Yo bunga qarshimisizlar? Taqdir hal qilsin. Har bir qabila ixtiyorni taqdirga topshiradi. Eybert, nima qilyapsan? Axir u o'z jiyaning-ku. Radbatni hech kim menchalik yaxshi ko'rmaydi. Lekin bizni bu baloga o'sha yo'liqtirdi. Toki u oramizda ekan, bizga tinchlik yo'q. Sen ichkariga kirishing kerak. O'zingni himoya qilishing lozim. Radbat, gapimga quloq sol. Qirol bo'lmoqchimisan? Men qarshiman. Chunki hammamizda qirol tanlash huquqi bor va bu yerda hech kim oqsoqni qirol qilib tanlamaydi. Unda ukam qirol bo'lishiga roziman. Unga hech kim menchalik sadoqat ila xizmat qilmagan. Redbatning o'rnini o'g'lingiz egallashi mumkin. Buni o'ylaganim yo'q. Men udumlarimizni hurmat qilaman. Ular haq. Bu mening aybim. Taqdiringni tanla, Redbat. Aybdor. Odin aytdi.
Shunday qilish shartmi? Bu biz uchun juda muhim, o'g'lim. Dengiz otasi, qurbonligimizni qabul et. Qo'yib yuboramiz. Vaqt bo'ldi. Yur. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Seni umrbod yaxshi ko'raman. Umrbod. Ajdodlarimiz ruhi seni himoya qiladi. Kimligingni unutma. Sen o'g'limsan. Bir paytlar otam menga berganidek, senga xalqni boshqarish imkoniyatini beryapman. Udumlarimizni hurmat qilmasang, xalqni boshqara olmaysan. Xudo buyuk. Qalblaringizda Iso yashashini istamaysizlarmi? U bu zaminga sizlarni xalos etgani keldi. Bunda bari yozilgan. Bari yozilgan. Shu kitobdami? Ha. Kitobmi? Nimani xohlaysizlar? Do'zaxda yonishnimi? Nega? O'char. Mana shu toshlar bilan cherkov quraman. Shu tosh bilan cherkovimni quraman. Mana shu tosh bilan cherkovimni quraman. Cherkovimni, cherkovimni. Frizlar, episkopni so'zlarga quloq soling. Isoning so'zlarini zo'rlik bilan targ'ib qilishimiz noto'g'ri. Men tinchlik o'rnatgani emas, qilish yalang'ochlash uchun kelganman. Musiqa. Qanoch, och. Jon aytdi. Shavqat ila cho'qin turarman. Kim ortimdan ergassa,
Kim menden kuchli bo'lsa, u bizni muqaddas ruh olovi ila cho'qintirgusidir. Parvardigor biz bilan. Kim cho'qinishni xohlaydi? Sen, qani kel. Yana kim? Kel. Kel. Kel, kel. Kel. Kel, kel. Ota, o'g'il va muqaddas ruh nomi ila cho'qintiraman. Amin. Kengisi, qani kel. Sen. Qani, sen ham kel. Daniya qirg'og'i. Olib ketamiz. Saks shekilli. Frizga o'xshaydi. Qaysi qabiladansan? Otang kim? Buni badarg'a qilishgan chog'i. Qabilasidan quvilgan odam. To'g'rimi? Shundaymi? Boshimizga balo olib kelmasidan o'ldiraylik buni. O'ldir! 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 Biz hech bir sababsiz odam o'ldirmaymiz. Unda nima qilaylik? Unga ishonish mumkinmi? Dengiz ma'budi bu odamni biz uchun qirg'oqqa chiqardi. Qizim uni topdi. Bu belgi. Gapim shu. So'zimga itoat etasan. Yashayver. Endi bor. Yur. Frizlar yangi sardor saylashdi. Vaziyat o'zgaradi endi. Xudo biz tomonda. Qani edi shunga ishonsang. Ota. Ota. Navbatdagi qadamni qo'yishimiz, shimolga yurishimiz kerak. Yo'q. Uch oydan so'ng
Qayoqqa ketyapsan? Nega hech gapirmaysan? Bizdan qo'rqasanmi? Qo'rqma. Yo'q, yo'q. Qani kuchingni ko'rsatchi. Bo'la qol. Tortinma. Urush. Qani bo'l. Urush. Bo'la qol. Ovga borasanmi? Ketdik. Bu odam biz bilan boradi. Ovga chiqamiz. Kechasi tush ko'rdim. Orzuing bormi? Yigit orzusi haqida o'ylashi lozim. Tushimda baliqni ko'rdim. O'sha baliqni o'ngimda ham ko'rganman. Kit edi. Ulkan jonzot. Qirg'oqda qimirlolmay jon bergandi. Ayanchli manzara. Ammo tushimdagi baliq o'lmadi. U butun dengiz suvini yutdi. Qolgan barcha baliqlar dengiz tubida tipirchilardi. Bu nimadandir nishona. Sen bilan bog'liq deb o'ylayman. Seni sohildan topdik. Nega hanuz tirikliging haqida o'ylab ko'rdingmi? Har narsaning o'z sababi bor. Shuni o'ylab ko'r. Yaxshilab o'yla. Quloq soling. O'g'illik bo'ldim. Endi o'g'lim bor. Hamma narsa o'z o'rnida. Kendrik. Sen otasan. Bugun hamma yayraydi. Bayram qilamiz. Endi ota bo'lish sening navbating. O, jonajon qizim. Yaxshi doyalik qilding. Thank you.
Koy, karaylar. Tayyorlaninglar. Ketdik. Tezroq yuringlar. Yo'lni bo'shat. Qoch. Orqaga tur. Qoch. Sverlar kelishyapti. Bu Sver o'z ona yurtini talashadi. Odin bizga kuch bersin. Tayyorlan. Qani ketdik. Yo'q. Bu sening kurashing emas. Shu yerda qol. Bu sening kurashing emas. Biz uchun jang qilmaysan. Qani to'xtatib ko'rchi. Tayyorlan. Tort. Onga. Bo'l. Tezroq, tezroq. Ushla, ushla. O't och. O't och. O't och. O't och. Gelipsen.
Shumda barisi o'lgandi. Sen o'sha baliqsan. Kitsan. Sendan ko'p oldirdim. Ko'rganim yo'q. Yo'q, men ko'p oldirdim. Seni ko'rdim. Meniki ko'p. Nega? Men sendan zo'rman. Jim, kelganing nimadandir nishona degandim. Esingdami? Bejiz emas degandim. Yanglishmayman. Bu odam endi ozod. O'zing yer olishing, oila qurishing mumkin. Kimdir tegishni xohlasa agar. Bu badbasharaga kim ham tegardi? To'g'ri, bunga bir ko'r qizni topish kerak. Ha, deyishing kerak. Hatto ismimni ham bilmaysan. Borliging kifoya. Bu seniki. Shuncha vaqt senda edimmi? Qaroring qat'iymi? Bilasan, seni yaxshi ko'raman. Baxtli bo'lasizlarmi? Ha. Mening ismim Redbat. Aldigisil o'g'liman. Uni baxtli qil. Cherkovim. Nima bo'lyapti? La'nati majusiylar. La'nati majusiylar. Cherkovim. Endi u jazolaydi. Endi jazolaydi. Yana boshqa cherkov qur. Ularni majbur qilamiz. Bunisini toshdan quringlar. Qo'p ota. O'tar Drogo. Milord. Balki o'zing aytarsan. Bunday jirkan jinoyatga loyiq nima ish qilgandim? Axir bu xudoning uyi. Odamlarimizni qiynab zug'um o'tkazishyapti. Isyon qilishlari tabiiy. Nega ajablanasiz? Sizlarga o'z hududlaringni boshqarish va soliqlarimning bir qismini olish huquqini berdim. Qavmimiz odamlari soliq nimaligini tushunishmaydi. Buna qovul pon to'lay olmasligini ku aytib o'tirmay. O'g'ling tiliga ehtiyot bo'lsin. So'zimizda turamiz. So'zimizda turamiz emish. Men asl dinga itoat etmay qarshilik qiladigan cherkovlarimga o't qo'yadigan odamlar bilan murosa qilmayman. Saboq berib qo'yish vaqti keldi. Qanday? Ko'rasan.
ko'rasan. Kristaldan, Kral Pepin nomidan keldim. Xalqlarimizga tinchlik, totuvlik olib keluvchi bir taklif bor. Aldegiselning qizi bor. Shu yerda yashaydi. Shundaymi? Uni uzatishlaring kerak-ku. To'g'rimi? Shuni so'rab keldim. Uni berib yubora olmaymiz. Nima uchun? Franklar do'stlik taklif qilyapti. Ular bizga kerak. Sendening xohishiga qarshi boramizmi? Shu tariqa ma'budlarga qurbonlik keltiradi. Boshqa ilojimiz yo'q. Yoki eng qudratli qo'shinga qarshi urush boshlaysizmi? Buni Radbat hal qilishi lozim edi. Biz emas. Radbat o'ldi. O'g'lim, taklifni qabul qil. Jur'atli sardor ekaningni ko'rsatish vaqti keldi. Dengiz. Dengiz, doğru mu? Taş. Taş. Taş mı? Vay. Fot. Nima? Nima? Tovon. Tovon. Sen. Yok. Men. Biz. Biz. Frizlar yeridan xabar olib keldim. Frizlar qiroli Aldegiselni turmushga berib, franklar bilan sulh tuzibdi. Gap sende emas. Menda ham emas. Shuncha vaqt qayerda eding? Seni qay kuyga solishdi? Meni qutqar iltimos. Uyga qaytmoqchiman. Redbat. Men bunga yo'l qo'ya olmayman. Endi u franklar yeriga aylandi. Har qadamda jangchilar yuradi. Ular meni tanishmaydi. Seni tanib olishlari qiyin emas. U meni singlim. Uni düşman qo'liga topshirishlarga yo'l qo'ya olmayman. Uni rostdan franklardan qutqarmoqchimisan? Bilaman. Biron rejam yo'q. Ammo urinib ko'rishim kerak. Unda birga boramiz. O'g'lim.
oğlum. Xayrlashish vaqti keldi. Ha. Seni yaxshi ko'raman. Men ham sizni. Ey xudo. Seni sog'inaman. Uni ehtiyot qil. Unga uy hadya qil. O'z uyidagidek his qilsin. Biz qaytib kelamiz. Qalbing amriga quloq tut. Bor. Reims. Kelibsizlar. Zot oliyalari. Gayet memnun mus. Ha, xonangiz yuqorida. Yur. Qarshilik qilma. Yur.
Kelinimiz mi? Qani ko'raychi. Seni oilamizga o'z qizimizdek qabul qilamiz. Endi qizimsan. Bir stolda ovqatlanamiz. O'chog'imizda birga isinasan. Tushunarlimi? Boshqa iloching yo'q. Bir narsani tushun. Qo'limni ikki marta ko'tarmayman. Men o'limdan qo'rqmayman. Siz shuni xudoyingiz uchun qilyapsizmi? Xami yo yo'q. Ha. Yok. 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 Bunga zarurat yok edi. Buni hech kimga ayta olmaysan. Oramizda qoladi. Kelishdikmi? Shu yerda kut. Tez qaytaman. Parvardigor, o'zing madad ber. Madad ber. O'zing madad ber. Parvardigor. O'zing madad ber. Qana tiz cho'k qizim, tiz cho'k. Bo'la qol. Buni op. Op. Yaxshi. Tinchlan, tinchlan. Iblisdan uning amallaridan yuz o'girasanmi? Xami? Yo'qmi? Xami? Yo'qmi? Yo'qmi?
Ama... Cindy. Diyorsan. Uşlenler. Ozen kolla parvardigar. Macusi mabutlardan yüz ograsan mı? Odin, Donar, Freyz'den vazgeçesem mi? Hamı, ya yaratgan egam. O'zing qo'lla, o'zing qo'lla. Hamı, yo'q mu? Sen cho'qintirilding, botam. O'zing qo'lla, o'zing qo'lla. Sen cho'qintirilding, botam. Gel. Menga ishonasan? Nega? To'g'ri qilding, qizim. Mana ko'rasan. Ko'rasan. Bunga kim aybdorligini bilishim kerak. Nima demoqchisan? Red Bat. Senga aytdim-ku, oramizda hech kim yo'q. Kim u yangi hukmdor? Mishmishlar chiqdi, ota. Mishmish? Qanaqa mishmish? Aldigisil o'g'li Red Bat. Lekin Red Bat o'lgan-ku. Cho'pchak. Ahamiyat bermang. Balki Dorestatni olishimiz shart emasdir. Dorestatni olish shart emas deysizmi? Ba'zan xudo yo'lida qilyapman deb o'ylaysan. Lekin aslida nafs manfaatga tobesan. Xullas, qish tugagunga qadar kutamiz. So'ng qaror qilaman. Yo'q, ota. Hozir harakat qilishimiz, ortga surmasligimiz kerak. So'ng dengizgacha barcha yerlar bizniki bo'ladi. Qo'shimcha qo'shin jalb qilaylik hozir. Yo'q, ota. Yo'q. Vaqtingni yangi xotining bilan o'tkaz. Baxtli ayol farzandlar tug'ib bersin.
Vinaldum hududu. Redbud. Redbud. Sen misin? Redbud. Gibi. Kaylarda edin. Bu benim hatunum Freya. Bu ise oğlum Popo. Hoş gelipsen güzel. Hoy hoy yapışmaylar. Seni Valgalla'dan kaytdı deyip oylaşı yaptı. Fen. Salam. Bu Freya. Viglek'nin kızı. Bu ise oğlum Popo. O'g'ling bormi? Ha. Qavmimizga xush kelibsan, Freya. Bu meni erim Wolf, Ragnarokning o'g'li. Seni duo qildik. Rahmat. Redbud. Hoş. Redbud nega qaytib keldi? Shuni bilmoqchiman. Xotiram pand bermasa u badarg'a qilingan edi. Badarg'a? Qurbonlik qilindim deb o'ylardim. Unda nega olmading? Amakim Ebert otamning yerini qaytarib olishimdan qo'rqayapti chog'i. Redbud. Dur. Bu senga. Redbud'ni qarshi olamiz. Endichi? Baribir qolmoqchimisan? Bilmayman. Hech qayerga ketmaysan. Axir endi kelding.
Singlimni yerga beribsan. Uni cho'qintirishdi. Buning asosli sababi bor. Shunaqami? Ha. Ozod insonni xohishiga qarshi cho'qintirishlari zulm. Ayniqsa Aldegiselni qizini. Akangiz edi u. Qayga borsam qo'rquvda qolgan odamlarni ko'ryapman. Dorestad bir paytlar ozod yurt edi. Istalgan odam kelib ketar, hamma erkin edi. Qaydan ekanidan qat'iy nazar har kimning ixtiyori o'zida edi. Hozircha. Bir bor boshimizga balo yog'dirding. Nega senga quloq solishimiz kerak? Ota. Hozir sizni qo'rquv boshqaryapti. Sizlarga nima bo'ldi? Hammasi menga yaqin insonlar. Ammo endi ularni tanimay qolyapman. Bilasanmi, Fen ikkimiz... Buni gapirishing shart emas. Senga ishonaman. Nega yaqinlaring seni yerga urushlariga yo'l qo'yib beryapsan? Sen otangni qonuniy merosxo'rsan. Har gal otang ismini eshitganingda o'zingni aybdordek sezasan. Nega? Men yo'qligimda unga yordam berishingni istayman. Senga ishonsam bo'ladimi? Ha, ota. Albatta. G'ururingni bilaman. G'azabingni ham. Lekin u taxt vorisi. Sen esa oqsochning o'g'lisan. Mana iching. Dam oling. Dam olishni uzoq kutgandingiz. Shunday. Otam 4-chi qo'shin Dorestadga yo'l olishini buyurdi. Nima qilding? Yaramas. O'rningda shoshilgan bo'lardim. Bor. Menga tabib chaqiringlar. Yordam ber. Nima qilding? Ehtimol jannatga ishonmasman, lekin do'zax borligini bilaman. Va siz unda yonasiz. Ha, seni o'ldiraman. Yo'q. Yo'q. Hali ham izingdami? Bu qutb yulduzi. Bu biz. Bu esa oy. Sayyoralar aniq tartib bo'yicha harakatlanadi. Menga shuni o'rgatgansiz. Kunlar qachon uzun bo'lishi va qachon suv baland ko'tarilishini ayta olasiz. Otangni vaqt soati yetgandi. Uning o'limiga sen aybdor emassan.
Katta o'zgarishlar yaqinlashmoqda. Otang yangi davrga moslasha olmasdi. Sen esa moslashishing kerak. Kelajak avlodga zamin tayyorlaysan. Yo'q. Endi qirol Yuri. Endi sening keraging yo'qmi? Barisi shunday bo'lishi kerakmi? Nega qaytib kelding, Redbat? İsa Masih ushbu muqaddas moy ila uni ha uni ha uni ma uni uni unga İsa'ya şerefler bolsun. Drogo. Onu koyup yubar. Men valiahning onasiman. Demak, qirollikni vaqtincha men boshqaraman. O'tir, Drogo. Beri kel. Yonimga kel. Qayga olib ketyapsan? Drogo. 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 Mana eshit. Eski yo'lda borar arava. Shundaymi? Yo'q, qumloq yo'lda. Oh, uzr. Qumloq yo'lda borar arava. Yaxshi, shoshma, shoshma. Bu yoqqa tursang, yaxshiroq eshitaman. Juda baland. Lekin sen qo'rqmaysan, to'g'rimi? Yo'q. Unda qo'lingdan ushlab olaman. Qumloq yo'lda borar arava. Oy yog'dusi yoritar yo'lni. Ot ham xursand yo'rg'alar, oydin yo'lda borardi. Mudrab.
Tezroq. Qanchalik yaqin qoldi? Bilmaymiz. Bizga Redbat kerak. To'g'ri aytibdi. Redbatsiz uddala olmaymiz. Redbatni chaqirib kel. Tez. Nega kelding? Meni qirol chaqirdi. Demak, nima desam quloq solasan. Meni yaxshi bilasan. Ketdik. Wolf Redbat janub tomonga. Qolganlar ortimdan shimolga. Qaytamiz. Saflan. Himoyalan. Shaylan. Oldinga. Qalqon. Devor. Jangga Shaylan. Buyrug'imga quloq tut. Bu tentaklik. Chekinishimiz kerak. Komandan Fokart qani? Bilmayman, milord. Boyagina safimizda edi. Bu odamni qo'lga ol. Biz otliqlar, sir. Birga bo'lishimiz kerak. Buyrug'imni kuting. Hoziroq otliqlarni jo'nat. Otliqlar, quving. Tez. Hujumga. Odin uchun. Kamonchilar, devor bo'l. O'qus. Olg'a. Yeah.
Suv ko'tarildi. Tinchlan. Yure! Yure! Bu iş vermeydi. Biz ne sürüş yaptı? Adolf, Yure'ni himoya kıl. Çekinişim gerek. Taslim bo'lmayman. Qo'y voring. Ularni yenga olmaymiz. Quloq sol. Guruhlarga ajralaylik. Odamlarim qani? Nima qilyapsan? Olg'a siljishimiz kerak. Hujumga. Hujumga. Olg'a! Çekinişimiz gerek, milord. Çekinişimiz gerek. Galiba kazandık.
Vaqt kelganda kim sardorligini ko'rsatib qo'yasan. İkimiz niye muammomiz bir ekan? Bu Redbat. Uni nazoratda ushlab turibmiz. Redbat o'ziga qo'shin to'playotgan ekan. O'g'limning buyrug'isiz hech nima qilmaydi. O'g'lingning buyruqlarini so'zsiz bajaradimi? Albatta. Rostdanmi? Redbatni yo'q qilishsin. Shunda men ham uyimga qaytaman. Lekin Dorestatni kim boshqaradi? Buni mamnuniyat bilan o'rinbosarimga qoldiraman. Men hech nima deyman. Endi xudoga yana ham mahkam yopishadi. Ha, albatta. Sen tushunasan-a? Ishonishda davom etaveradi. Buning nimasi yaxshi? Ishonch uyg'otuvchi nimadir bor. Ishonch uyg'otuvchi? O'sha Iso Masihing yaxshimi? Ha. Uning nomidan odam o'ldirishyapti-ku. Buni Iso qilmayapti. Nima deb o'ylaysan? Nasroniyligimni bilishsa bu odamlar nima qiladi? Balki yana seni qavmingga qaytarmiz. O'z qavmingni tashlab ketasanmi? Qalbing nima deyapti? Qo'rquv. Nimadan? Odamlar menga ishonyapti. Mana o'zing aytibsan. Odamlar senga ergashadi. Asl sardorga. O'zim nimaga ishonishni bilmayman. Odamlarni qanday yetaklayman? Sen ma'budlar hech nima qilmaydi deb o'ylaysan. Ular seni olib keldi. Men bu safsataga ishonmayman. Taxtni asl sardorlar egallaydi. Kuch bilan. Freya aytdiki, sen doim Freya nimaga ishonayotganini biladi. Ha. Nasroniy xudoga. Yo'q. Senga. Freya senga ishonadi. Nega o'zing ishonmaysan?
Yurek kavmini kutqara olishiga ishonasanmi? Bo'l, Redbud. Taxt marosim va udumlar yoki libos va nishonlar degani emas. Taxt bu sensan. Freyyaga popoga bo'lgan mehr muhabbat. Otang, yurting haqqi hurmati bizga shu kuch bag'ishlaydi. Odamlar seni shunda ko'ryapti. Doim oldimga savollar bilan kelasan. Holbuki javoblarini o'zing bilasan. Qalbingga quloq tutsang kifoya. Hozir vaqtim yo'q. Men boshqa masalada keldim. O'g'lingizni cho'qintirishimni istaysizmi? Erim nasroniy emas. Erim Redbud. Redbud? Unda uni tezroq cho'qintirish kerak. Odamlarni majburlab nasroniy qilolmaysiz. Iso dushmanlaringni yaxshi ko'rgin degan. Qarshiliksiz, zo'rlashlarsiz. Rahim shafqatlini Xudo ham sevadi. Agar odamlar biz bilan gaplashganida biz nasroniylar dushmanlarimizga xuddi shunday. Hozir qilayotgan ishingiz yangi urush ziddiyatlarini qo'zg'ayapti. Shuni istaysizlarmi? Men emas. Lekin Willy Brodni bunga ishontirish. U bilan gaplash. Gaplash. Charlesni ahtidan qaytarsin. Yo'qsa yana qirg'in boshlanadi. Yoki baribir vijdoningizga qarshi borasizmi? Mayli. Harakat qilaman. Davom etaylik. Qarab turmasligimiz kerak. Hujum qilamizmi? Shunda ustunlik bizda bo'ladi. Boshqa choramiz yo'q. Dorisatni ozod qilishimiz kerak. Dunyodagi eng qudratli qo'shinga hujum qilib yeymoqchisan. Nima uchun? Ha.
Buni birga amalga oshiramiz. Ruhoniy bilan gaplashdim. Sendan aralashmaslikni so'ragandim. Tushuntirishga urindim. Ruhoniylarni qo'li qon. Ularga ishonib bo'lmaydi. Rostdan ham shuni xohlaysanmi? Qilich bilan hal qilasanmi? Qilich aldamaydi. Men faqat shunga ishonaman. Unda sen ular aytayotgan odamsan. Yovvoyi. Lekin unday emassan. Red Bat. Freya qalay? Itoat qilyaptimi? Uni bilasan-ku. O'limdan qo'rqarmidi? Rejang qanday? Oy to'lgunicha Dorisatga nechta kema olib kela olasan? Yetarlicha. Nega oy to'lguncha? Bizga ham franklar qolsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bilaman. Qaniydi sizni yo'ldan qaytarish uchun so'z topolsam, hazrat. Qaniydi seni birga borishga ko'ndirish uchun so'z topolsam. Hazrat. Da'vatning boshqa yo'llari ham bordir axir. Bu yovvoyilar faqat bir tilni tushunadi. Barbar. Ular insonlar. Siz bilan menday. Agar gaplashib ko'rganingizda edi. Sen yaxshi yigitsan. Agar odamlarda faqat yaxshi fazilatlarni ko'rishga urinsang, alal oqibat odamlardan ko'ngling qoladi. Bo'tam. Muqaddas imanimiz bu. Bas qilinglar. To'xta, to'xta. To'xta. To'xtanglar. Kuylanglar. Agar bu daraxt shunchalik muqaddas bo'lsa, nega donor osmondan chaqmoq chaqtirib meni o'ldirmayapti? Nega? Nima uchun? Nega indamayapti? Qani bol. Qani bola qolsang-chi bol. Qani? Donor. Mana men. Mana men. Qaranglar. Hech nima yo'q. Ma'budlaring yo'q. Bid'at bu. Bid'atdan boshqa hech narsa emas. Odamlarni qurbonlik qilish kerak emas. Eshityapsizlarmi? Yo'l bo'shat. Franklar muqaddas imonni chopishyapti. Nasroniy ruhoniylar bilan
Wolf, sen qo'shin bilan qol. Ertaga ularni Doristatga boshlab bor. Men bilan yo men siz. Gebe, ketdik. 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 Yaqinlashma, yaqinlashma. Bu yovuzlikni to'xtat. Ushlanglar, ushlanglar uni. Ushla. Ushla. Yo'q. Ular dunyomizni buzish olmaydi. Dunyomizni buzish olmaydi. Kimligingni bilasan? Ha. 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 Dikkat! Tohta! Bunga kim aybdorligini bilaman. Redbatning xotini. U nasroniy. Nimalar deyapsan? Ruhoniy bilan gaplashganini ko'rdim. Ularni cherkovda ibodat qildi. Redbat, bu yolg'on deb ayt. Bunga uning aloqasi yo'q. Bariga shu ayol sababchi. U rostdan nasroniymi? Gap nimaga ishonishda emas. Gap qanday yo'l tutishingizda. Bizga Redbat bilan xotinini bering. Shunda sizlarni tinch qo'yamiz. Sen. Foydasi yo'q. Sizlarga teginmaymiz. Ortga qaytamiz. Uchchalasini ushlang. Mana bu daraxtni ham qulating. Parvardigoring omad keltiryapti. Gap omadda emas. Xudo odamlar hayotini yengillashtirishida. Unda bundan nima naf? Iso dushmaningizni yaxshi ko'ring degan. G'alati odam bo'lgan ekan. Iso xiyonatni avvaldan bilgan.
Shunda ham tutib o'ldirishlarga yo'l qo'yib bergan. Nega? Do'stlarini yaxshi ko'rishini odamlar bilsin degan. Sen uni hamon sevasan. Unga farzand tug'ib bera olmasdim. Ehtimol shunday bo'lish kerakdir. Redbatni sotdingiz. Shunaqami? Meni sotdingiz. Odamlarni mag'lubiyatdan qutqarib qoldim. Mag'lubiyat? Hamma tayyor. Daniyaliklar sohilga yaqin. O'sha yerda turaverishsin. Ota. Hali ularni quvib yetishimiz mumkin. Redbatni qutqarmoqchimisan? Rostdan shuni istaysanmi? Charles Martel bilan kelishdim. Franklarni yengish uchun yetarlicha kuch to'pladik. Bizmi? Hujumga kim boshchilik qiladi? Unda bor. Ularga qo'shil. Urush boshlaymiz deb ayt. Chunki o'zingni ko'rsatishni istaysan. Birgina xato qilsang, seni tiriklayin ko'mishadi. Boshqa chorang yo'q. Hatto Redbatdan 100 karra zo'r bo'lgan taqdiringda ham. Siz men yaxshi sardor bo'lishimga, xalqimni g'alabaga yetaklay olishimga hech qachon ishonmagansiz. Men ham unga o'xshashimga ishonmagansiz. Nega meni qo'llamaysiz? Nega ayting? Daniyaliklarga ayt, bizga yordami kerakmas. Utrechtga ketamiz. Charles Martel bilan gaplashamiz. Utrecht. To'xta! Yo'q, yo'q. Yo'q. Yo'q, yo'q tegma unga. Yo'q, yo'q. To'xta, menga ber. Iltimos qilaman, to'xta, menga. Bolamni ber. Yo'q. Iltimos. Yo'q. Redbat. Qanday yaxshi. Oila yana birlashdi. Hamma gapiradigan odam bilan yaqindan tanishmoqchi edim. Buyuk Redbat. Odamlarga ular xohlagan narsasini berishimiz kerak. Qahramonlar haqida chiroyli va Xudo haqidagi qo'rqinchli ertaklar. Ota-bobolar shunga ishongan ekan. Buni sir saqlay qolaylik. Biz uchun osmonda nima borligi muhim emas, chunki yerda
Biz hukmronmiz va bilganimizni qilamiz. Shundaymi? Gaplarimga qo'shilasanmi? Gapir. Ehtimol. Balki ota-bobolar endi ko'radiganimizni anglashgandir. Mana muammo nimada? Sen juda ham aqllisan. Bunga ishonasan. Xo'sh. Aytganimni qilsang, hayotingni saqlab qolaman. Menga qarshi chiqsang, o'zingni ham oilangni ham o'ldiraman. Kela qol. Kel. Redbat. Iblis va uning amallaridan yuz o'g'rasanmi? Majusiy xudolar, Odin, Donar, Freyadan yuz o'g'rasanmi? Gapir. Qami yo yo'qmi? Aha. Ha. Unda. Unda suvga tush. Muqaddas ruh nomi ila seni cho'qintiraman. Bo'la qol. Bo'l. Chokkala. Chokkala. Yagona va asl xudoga ishonasanmi? Parvardigorga, uning o'g'li Iso Masihga va muqaddas ruhga ishonasanmi? Xami yoki yo'qmi? Yagona va asl xudoga ishonasanmi? Yagona va asl xudoga ishonasanmi? Yagona va asl xudoga. Xami yo'qmi? Xami yo'qmi? Xami yo'qmi? Yagona va asl xudoga ishonasanmi? Parvardigorga, senga sardor bo'lish imkoniyatini beryapman. Xami yo'qmi? Gapir. Xami yo'qmi?
Redbat, gap sende ham, mende ham emas. Gap odamlarimiz, qavmimiz manfaat haqida ketyapti. Endi tur. Tur, Redbat. Tur. Qami yo'qmi? Shunda jannatga tushamanmi? Sen savolimga javob ber. Meni cho'qintirmoqchisiz. Shunda jannatga tushamanmi? Har bir yaxshi nasroniy jannatga tushadi. Sen shunga ota-bobolarimcha nima demoqchisan? Cho'qinsam jannatda ularni ko'ramanmi? O'z otamni ko'ramanmi? Otang? Axir seni otang cho'qintirilmagan. Lekin uni jannatda ko'raman. U nasroniy bo'lmagan, lekin yaxshi inson edi. O'z qavmi uchun jonini bergan dov yurak inson edi. U majusiy edi. Majusiy edi. Majusiylar jannatga tushmaydi. Hech qachon. Buning iloji yo'q. Boyetning o'g'li Siyatchi. Rezerning o'g'li Xillechi. Takening qizi Maykechi. Otalaringiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz xalqi uchun qurbon bo'lgan o'g'lonlar, qizlarchi. Nasroniylikda ularga joy yo'qmi? Ularning haqqiga duo o'qishingiz mumkin. Qami yo'qmi? Yo'q. Qami yo'qmi? Yo'q, yo'q albatta. Unda bunday dinga o'tib nima qilaman? Ushlanglar uni. Irodasini bukib cho'qintiraman deb o'ylovdim. Otalarimiz balki ma'bud bo'lishmagandir, biroq ular otalarimiz bo'lishgan. Ha! Jannatda dushmanlarim bilan birga bo'lgandan ko'ra, do'zaxda do'stlarim bilan bo'lganim ma'qul. Ha! Redbat. Men bilan yur. Doristatga ketamiz. Hujumga. Redbat uchun. Yura. Ketdik. Ketdik. Yura. Allaqachon shunday qilishimiz kerak edi. Yo'q. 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 Bu haqiqatda ham senga tegishli. Yo'q, yo'q. U seniki.
Redbat! Redbat! U Doristatga qochdi. Bu pistirma. Albatta pistirma. Aytganimni qildingmi? Hammasi tayyor. Redbat. Popo'ni olib ketishgan. Vaqt bo'ldi. Parvardigorni o'zi qo'llasin. Amin. Tong otishini kutmaysanmi? Hamma tayyormi? Endichi. Yana biroz kutamiz. U nima qilayotganini biladi. Doim gidik. Mash'alalar yoqilsin. Redbat, daniyaliklarsiz yengilamiz. Boshqa choramiz yo'q. Nima qilmoqchisan? G'aram. Hammasi tayyor. Xudodan ishora. Redbat, nima bo'lyapti? Safni buzmanglar. Bu yaxshilik alomati emas. Ha, kim uchun? Ey xudo. Bu shu yildagi 5-chi oy tutilishi. Sen buni oldindan bilgansan. Edvina. Jangchilar. Bu ishorami? Ehtimol. Kulfat alomati mi? Bo'lishi mumkin. Bugun o'lamizmi? Balkim. Ammo bir narsani aniq bilaman. Bizga qanday yashashni, nimaga ishonishni buyurishlariga aslo yo'l qo'ymaymiz. Qirollarga ham, folbinga ham, hatto quyosh yoki oyga ham. Chunki bu ozod insonlar yeri. Biz hech kimga bosh egmaymiz. Bu ota-bobolarimiz yeri. Biz ularning farzandlarimiz. Mana bizni nima birlashtiradi? Buni hech kim tortib ola olmaydi. Agar ozod yashashni yoki ozod o'lishni istasangiz, ortimdan yuring. Ortimdan. Olg'a. Safni buzmanglar.
Yorib o'tmasin. Tayyorlan. Jangga. Darvozani och. Bosh komandan, boshlaymiz. Ha, milord. Kim ular? Hujumga o'tishyapti, milord. Oldingi saf hujumga o'tsin. Oldingi saf hujumga. Radbat. Kechiktilaring. Cho'chqalarni qal'aga haydi. Animmisiz, milord? Cho'chqa moyi uzoq yonadi. Vaziyat o'zgaradi. Darvozani och. Qochinglar. Redbat, qo'llarida papa bor. Freya! Freya! Papa! Yo'q. Yok.
Bolani nishonga olinglar. Otangdan ham jirkanch ekansan. Urushda qonun amal qilmaydi. Ahmoq. Askar, ot keltir. Ot. Birga dunyoni boshqarar edik. Yok. Fen. Fen. Cesursan. Cesursan, Fen. Fen. Nima qilib qo'ydik? Bo'tam. Xudo mehribon. Bu yerdan ketishimiz kerak. Ketdik. Ketdik. Redbatning qavmi Tauning o'limiga qadar ozodlik va mustaqilligini saqlab qoldi. Redbatning vafotidan so'ng 754-yilda Bonifatsiy Frizlar yerida o'ldirildi. Tarix kitoblarida qotillik sababi yozilmagan. Franklar qasos tariqasida butun o'lkani nasroniylikka o'tkazdi. Willibrod va Bonifatsiy hozirgacha avliyo sifatida eslanadi. Redbat nomi nasroniy tarixchilar tomonidan barcha tarix kitoblaridan chiqarib tashlangan. Redbat faqat afsonalarda yashaydi. Film O'zbekiston tarixi telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.